Qo'y. Qodir, hurmatingiz bor deb urgunda tegar ekan. Uka, hurmating bor. Hurmating bor, uka. O'zingga keldingmi, uka? Bu Gentra minyapman degan zo'rman degani emas, o'zingni bosib olgin. Спальный da yotib olgandek haydasin, o'tirib haydasa ham bo'laveradi mashinani. Boshim yomon og'riyapti. Sizlar bilan milisaxonaga gaplashamiz. Aytdim-ku, bu hali turishidan hali терпила bolaga o'xshayapti dedimi? Adashma. Мотопила. Qanaqa мотопила? Терпила. Ana biladida o'zini kimligini. Bir mushga yarab beraman, ey. Hozirgi yoshlar nimjon nima yeb katta bo'lyapsan, uka? Masalan, man sushi, чечевица, мужской каприз yoqtiraman. Ey, мужской odam каприз bo'lmaydi, qo'y yog'ini bosib yeyish kerak, uka. Ha, ana nonga qo'shib qo'yoq zo'r ketardi, esingdami? Shakar choy bilan ham zo'r ketar qo'y yog'i. Pishgan qo'yog'iga xom qo'yog'ini aralashtirib yeyorsa ham zo'r ketardi. Nima, faqat qo'y yog'i yegansizlar? Ha, boshqa narsa bo'lmaganda yegan. Mazalariz qochib qolmaydi, faqat qo'y yog'i yegandan.